Ben mashina modelini bilasizmi? Nimaga qiziq emas bo'ladi, aka? Baraka toping, aka. Kayfiyatni ko'taring, aka, barakasini bersin. Voydo. Rostagasi motor ovozi chiqyapti haydaganda. Porsche Taycan 4S Sport Turismo. Ya'ni aynan shunaqa universal kuzovligini men birinchi marta qo'yishim. Hammani ham kayfiyati yaxshi bo'lsin. Aka cho'ta o'tib ketayotgandilar. Kayfiyatlarni ko'tarishga harakat qildim. Siz ham nimadandir maza qilishni bilmay, kayfiyatingiz oxir payt tushib bo'layotgan bo'lsa, mana shu Porsche Taycanni bosib yuboring. Probegatiga 24 ming ekan. Yili ham 2023-yil. Rangiga ham hozir nima deb atashga hayron bo'laman. Bu rangi takoy tog', matviy, yashil, noodatiy, hameleon spat, xullas, vasha chiroyli rak. Rochniga nechpul berib bilasizmi, bosib olgan odam maza qiladi va salon rangiga ahamiyat bering. Yana bir marta ahamiyat bering. 500 qortorot kuchi 3.8, 3.7 sekundli 0 dan 100gacha 600 zapas xodlar hisoblanadi. Ya'ni aytaman, aynan shunaqa universal Turismo kuzovini endi ko'rishim. Srochniga mana shu Porsche Taycanni 73 mingga bosib yuborsangiz bo'ladi. 73 ming tasavvur qiling. Bosib yuboring, ishoning, ko'chada любой odamni qaratadi. O'zim yurganingizda boshqarish bo'yicha, o'zini ushlash bo'yicha Porsche nomer 1 brend hisoblanadi.